Assalamu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Fevral oyida olib kirib, urganida jinoyati bo'yningizga olasizlar deb. Shu bilan 24-chi tergovchi Farruh Anvar familiyalarini yaxshi bilmayman ularni. Olib kirib, 2 kun qiynab urgan. Keyin qo'yvar, olib chiqdik 2 kunda, olib chiqqanimizdan keyin ish yopiladi deyishdi-da, shu bilan jim bo'lib ketdi. Keyin telefon qilib, bola pasportga borishsa, karantin pandemiya deb nima qilishdi. Keyin 4 avgust kuni chaqirib, men o'zim birga keldim. Aytdiki, bolalaringizni shunchaki tergovga olib kiramiz, hozir yuzlashtirib bo'ladi, chiqarvaramiz deyishdi. Hozir olib kirib, qamab qo'yib, keyin o'g'lim telefon qilib, oyi chiqarmas ekan, jinoyatni bizani bo'ynimizga qo'yibdi deb nima qildi? Mana 11 sotib olgan qo'yimizni o'g'ri Sardor degan bola sotgan. 19 qo'yimizni qattan o'g'irlagan. Bilmaymiz qattan. O'sha adasi cho'pon ekan. 19 qo'yimizni fevral oyida olib chiqib ketgan. Nima qildi? Hozir yana bizga 14 milliondan qoplatdi. Biz bolalarimiz uchun to'ladik. Mana hozir yana bir oydan beri bolalarimiz qamoqda. Chiqarmayapti. O'shanga sizdan iltimos qilamiz, to'g'ri nima ko'rib berishingizni. Adresingizni ayting. Lekin o'g'ri, haqiqiy o'g'ri ko'chada yuribdi. Fevral oyida qamaganda ham o'sha tergovchilar bilan shashliklar yeb, qilishlar ichib kulib o'tirgan bolalar kaltak. Tergovchilar bilan. Kaltak yeyotganda u kulib o'tirib, yana ketib, ertasi kuni yana kelib bolalarning ustidan kulgan. Hozir ham ko'chada kimlar so'rasi u pulini qoplagan, o'shaning uchun ko'chada duratdi. Hozir prokurorimizga uchrashsak, ular aytdilarki, qidiruvda, lekin u bola ko'chada yuribdi, chunki ko'rmaymiz uni, eshitmaymiz. Tergovchidan choy ichib o'tiribdi. Na, eshitdim. Men hozir bolamni anaqa. Siz ham bolangiz bilan shu xuddi shunaqa problema? U Sardor Alimov Zafar deganda o'g'li Sardor o'zini qo'yini o'zi sotib o'g'irlab o'zi sotganda, u o'zini qo'yini o'zi o'g'irlab sotmasa, meni o'g'lim uni ishtirokida hamma epizodda Sardorni o'zi bosh bo'lgan. Sababi meni onam kasal 150 ming pul beraman, haydashor o'rtoq dadamni xabari bor degan. O'g'irlanmagan, faqat meni hozir sotib onam davolataman degan. Meni bolam keyin uni haydashganiga o'rtog'i endi o'rtog'i bo'lgani uchun, sinfdoshi bo'lgani uchun borib haydashgan. Keyin tergovchilar yozishyapti, soat 8:00 deyishyapti. Soat 8:00 o'g'irlik qildi deyishyapti. Hozir u bola 8:00 qaysi qorasidan qo'ydi, o'g'irlatib qo'yadi begona bolaga. U Sardorni o'zi ehtiyoji uchun sotib, pulni o'zi ishlatgan. Uy haydashganiga men bolamga 150 ming so'm bergan. O'shani evaziga hozir u Sardor ko'chada yuribdi. Tergovchilar uni nega u bola qo'ydi o'g'irlagan, o'sha o'zi bo'lsa o'zini qo'yini desak, u anaqa tergovchi aytib, u zararni qopladi deyapti. Hozir zararni qopladi degan haqida noqonuniy ajrim chiqardi. Zararni qopladi, zararni qopladi degan haqida hech qanaqa qog'oz yo'q. Sardorga ham bizga ham. Yo'q, undan oldin ajrim qog'oz chiqardi Ochilovni nomi bilan, sud raisi bilan. Mani o'g'lim yana o'rtoqlari orqali tanishib qo'yib sotvardi. Endi mani o'g'limga 127 ni qo'yib qo'ygan. Bu jinoyatga boshladi deb. O'zi endi tanishgan bu bola bilan. Lekin jinoyatga boshladi deb mani o'g'limni qo'yib qo'yadi statsiyada. Bu Ohangaron tumanida bo'layotgan narsa. Qayerda? Ohangaron tuman. Qayerda? Ohangaron tuman Toshkent viloyati Ohangaron tumani, adresim 4-chi mikrorayon 24-14 da yashaydi. Siznikimi? Meniki Qoraqto'y qishlog'ida yashaydi. Qoraqto'y qishlog'ini tepa adirligidan o'zini qorasidan o'zi qo'y o'g'irlab olib kelgan u bola. U bolaning familiyasi kim? U bola Sardor degan Alimov Zafarni o'g'li. U ham birovlarni qo'yini o'g'irlab qorasiga tiqaverar ekan, bolasi bu yoqda kun bo'yi bitta-bitta qo'ydi o'g'irlab soyda orasiga tiqaverar ekan. Keyin soat 8:00 mana hozir tergovchini aybi soat 8:00 qaysi qo'ydi egasi qo'yini o'g'irlatib qo'yadi begona bolaga. Uni o'g'li ishtirokida o'g'irlangan. Chunki u haydashvor deb olib ketganda bolalarni. Meni bolam hozir o'sha 150 ming evaziga menga aytdi 14 million to'lasang dedi, bolang hozir chiqib ketadi dedi.
tuman prokurori zam prokurori aytdi, Farhod aka aytdi, Farhod degan aytdi. Uni o'shani gapiga endi ularni qamab qo'yma. Bu dedi tergovchi Hojakbar aytdi. Bolang dedi 150 ming olganini men ham bilaman dedi. Lekin dedi guruh bo'yi bo'lgan ekan qo'yilgan summani to'lashga majbur dedi. Men o'shanga 14 million to'ladim. Bolam chiqarib bir kunda chiqarib yuboraman degan uchun to'ladim. O'shalarni o'sha nafsiga ketgan pulni to'ladim, lekin bolam qo'yib yubormadim. Hozirgacha qamoqda yotibdi bolam. Yana pandemiya qizigan payti edi, 4-avgust kuni. Bolani bir 3 soatmi, 4 soat mashinaning ichida olib o'tirishdi. Analizga olib bordik, nima qildik deb. Bola hammasi 6 bola mashinaning ichida bir-biridan nafas olayotgan. Kasal bo'lishmadi. Bilmaymiz, biz hali bir oy bo'ldi, bolalarimiz bilan gaplashmadik, ko'rsatishmadi. Ko'rsatmadim. Qatta o'tirishdi, Olmaliqda olib o'tirishdi. Olmaliqdan keyin mana Toshturmaga olib ketdi, hali biror marta gaplashmadik. Hattoki peridacha ham kirgiz olmadik. Advokat bormi? Advokatimiz bor, advokatimiz ham shu yerga kirib chiqqandan beri o'zgarib qolgan. Pulingizni olib yuvib ketdimi? Pulingizni olib yuvib ketdimi? Hali ketayotganingiz. Pulimizni olgan, ishlamaman, o'qilaman, lekin aniq natija yo'q. Bolalarimizni chiqarib berishingizni, ishlarini ko'rib berishingizni iltimos qilardik.